Bugun ajoyib aroma to'g'risida, ya'ni tizan deraza kirki aromatini original va padelkasini birgalikda o'rganamiz. Sizlar bilan aroma stilizdirishot, videoni oxirigacha tomosha qiling. Ko'rib turganingizdek, ikkita bir xil aromat. Biri original, biri padelkasi. Doimgidek, padelkasi mana bu. Mana ko'rib turganingizdek, hamma tomonlar bir xil qilingan, hech qanaqa farqi yo'q. Hamma tomonlar mana yozuvlari, hamma narsasi bir xil. Made in Italia yozilgan shrift kodlar, hamma narsasi bir xil raqamlari. Mana bu tomondan qaraganda, agar karokasi mana bu o'g'irganda, mana shrift kodlar bilan birga, mana hamma narsasi bir xil. Hech qanaqa farqi yo'q bularni. Yana bir asosiy narsalar bu ko'pincha shrift kodga qarashadi odamlar, shrift kodga umuman qaramaydi. Shrift kod doim bir xil bo'lishi mumkin, lekin bu degani original bo'ladi degani emas. Tashqi tomonlama farqini o'rganadigan bo'lsak, yedinchisini farqi bu o'sha yon tomoniga mana o'g'iramiz. Yon tomonni o'g'irganda mana bunda qaraganimizda mana bunisi padelkasi mana chetida bir kuydirilganday, xuddi qirilganday bir chiziq tortilgan mana bu tomonda. Originalda esa bir tekis chiroyli aniq bir naklayka yopishtirilgandek go'yo tiniq turibdi mana. Hech qanaqa unaqa bir o'zgarish ko'rmaysiz. Mana bunisi esa qirilgandek. Bu tashqi tomondagi yedinchisining bitta farqi bu. Boshqa hech qanaqasiga farqi yo'q. Endi hozir buni birgalikda hozir ichki tomonlarini o'rganamiz va albatta korobkasining yuzini ham o'rganamiz. Mana ko'rib turganingizdek, hozir mana original, bunisi padelkasi. Padelkasidagi mana yuzdagi mana bu tomonda naqshi bor, mana shu tomonda. Bu xuddi naklayka yopishtirilganda kompyuterda pechat qilinganda oddiy bir rasm holatda bu. Originalda esa, original mana bu naqshda bu burchlarni ko'rasiz. Qo'lingiz birdaniga sezadi buni. Anaqasi yurg'izganingizda kameradan bilinmaydi hozir bu, bilinish qiyin. Yurg'izganda birdaniga burti turibdi. Padelkasi esa bu pretex, hech narsa yo'q. Bu tashqi tomoni edi va yana bir kichkina detali, padelkasi mana kirka yozuviga bir e'tibor bersangiz, juda bir qo'polroq shriftlarda yozilgan, qo'ng'iroq ta'sirlangan, original esa bir tiniq, kichkina bir ixchamgina shaklda yozilgan. Mana shunda farqi, lekin bu bilan ajrata olmaysiz, faqat mana bularni bilsangiz bo'ladi. Asosiy narsalar yana sal oldinda, hozir mana ichki tomonlarini o'rganamiz. Ko'rib turganingiz originalda mana qa o'zini pasportlari, o'zining kitoblari, narsalari bilan chiqadi. Padelkasida esa bu narsa yo'q. Ba'zi bir atirlarda, ba'zi bir padelkalarda pasporti, dokumentlari hamma narsasi ham bo'ladi. Bu bilan chegaralanib aldanib qolmang. Shu bilan aldash mumkin, aytish mumkinki, mana qara pasporti bor yoki kitobi bor, boshqa original uy so'z degan so'zlarni ishlatish mumkin. Bunga aldanib qolmang. Bu mana tashqi tomondagi o'zining ichki tomondagi farqlar, ko'rib turganingiz qopqoqlarda birdaniga farq sezishingiz mumkin. Bu kichkinaroq shaklda va bir qaroq rang bitilgan bunda, qora rang. Ko'rib turganingiz mana bu originalda esa, original ancha bir matoviy shaklda qopqoq qilingan va sal kattaroq bo'lgan. Endi qo'lingizga agar padelkasi tushib qolsa buni bilmasligingiz mumkin, farqiga bormaysiz. Lekin qopqoqdagi rangidan bilsangiz bo'ladi. Bunisi matoviy shaklda, bunisi esa qaroq qora shaklda, prosta oddiy qora rang. Bunda o'sha qopqoqdagi farqi. Va yana ochamiz qopqog'ini. Mana bu chetiga agar qaraydigan bo'lsak, eng asosiy narsalardan bittasi bu padelkada. Aynan tizan deraza aromati haqida gapiraman. Hamma atirda har xil farq. Mana bu chetiga qaraganingizda, bunda hech qanaqa naqsh hech narsani ko'rmaysiz. Originalda esa mana bu naqshlarni, o'yib yozilgan anaqa chiroyli narsalarni ko'rishingiz mumkin. Bunisi esa bir tekis oddiy holatda. Boshqa do'konlarda o'zi odatda qanaqa bo'ladigan bo'lsa, bu padelkasida imin mana shu holat tasvirlangan. Olib qaraydigan bo'lsak endi ko'rib turganingizda mana ichini qarasangiz agar originalda o'zi bilan birga mana qa olib yurilgan o'zini anaqa qopqoqni yopib qo'yib, o'zingizdan birga olib yurishingiz mumkin. Mashinada yo'lda bu yerda olib yurishingiz mumkin bo'ladi. Lekin mashinada olib yurishingiz tavsiya qilmayman atirni. Bu xato narsa. Atirda sifati buzilishi mumkin. Mana mana shunaqa holatda chiqarilgan bu. Va yana ichiga solib qo'yishingiz mumkin. Xullas, mana bunisi padelkasi, bunisi original. Va yana bir narsa, mana bu yopishtirilgan o'zini atir nomi kirkida yopishtirgan narsangiz mana juda bir nozik bo'ladi. Ba'zi hollarda sal chiqib yotgan bo'ladi. Uzilib ketadigan holatda bo'ladi. Mana bunaqa holatida. Bunisi esa sal ancha yaxshi yopishtirilgan. Uni kuch bilan sal ozgina kuch ishlatib olasiz buni. Bu juda bir bo'sh holatda turgan bo'ladi. Va agar pastki tomoniga qaraydigan bo'lsangiz, ikkovida ham o'zi naklaykasi bor. Bunda naklayka qayib yopishtirilgan, bunda naklayka yopishtirilgan. Lekin yozuvlar hamma narsasi bir xil. Faqat bunda yedinchisi narsa o'sha qo'polroq shriftlar bilan yozilgan. Mana bunda ko'zni eltadigan bir tushunib bo'lmaydigan yozuvda yozilgan. E'tibor bilan qarashingiz kerak. Bunisi esa naklaykasi o'zi ustida yopishtirilgan. Endi hammasida sal har xil farq bo'lib qolishi mumkin, lekin bu tiniq yozilgan bo'lganda ham shundan bilsangiz bo'ladi. Eng asosiy narsa bu mana shu chetiga qaraysiz, mana bu tomoniga. Naklaykasi mana bu tomonga yaxshilab e'tiboraverasiz. Kraskasi kliga chiqib ketgan holatlar bo'lishi mumkin yoki bir ipi mana shu tomonga o'zi yopishtirilgan narsasi uzilib ketgan holatlar bo'lishi mumkin, har xil holatlar. Endi esa mana bu qopqoqni ichini ochib ko'rsam, pulverizator tomonini, bu tomonda ham farqi bor, faqat buni sezish juda ham qiyin narsa.
mana qasi qaraganimizda mana bu ichidagi o'sha oq yondagi metallikasi oq bir kulrang svetga tortadigan rangda bu. A bunisi esa sariq rang. Sariq tana. Buni to'g'risi ajratish qiyin buni. Mana ko'rinayotgan bo'lsangiz, mana shunaqasi, mana shu tomondan. Ko'rib turganingizdek, tezan deraz aromatlarda mana shunaqa farqlar bor, hech qachon aldanib qolmang. Albatta o'z bilgan joydan xarid qilishingizni yoki juda shubhalansangiz, ishonmasangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi yoki do'konimizga kelib tashrif buyuring. Biz sizga kerakli ma'lumotlarni, kerakli mahsulotlarni sizga taqdim etamiz. Sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Siz bilan Aromat Selestri shod bo'ldi.